Toshkent, Sergeli rayon. Viamar 75 talik texnikamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Yanvar motor, apparat, солярка tanlamaydi, 63 ta ot kuchi. Lupslar o'zi настройка li. Texnikamizni og'irligi 7 tonna. 4 ga 4 qo'shaloq balon. Распределитель o'ng tomonga qo'yilgan, juda ham qulay qilingan. Стрела mizni uzunligi 620. Komplektatsiyada траншейтный, планировочный qaychi, adapter, гидромолот lari bor. Filtr ключ lar o'zi to'liq jihozlangan. Salon o'zi сиденье lari мягкий, воздушный, o'zingizga настройка qilsanglar bo'ladi. Avtomat коробка, buni mexanikasi ham bor. Radio, konditsioner sistemalari mavjud. Texnikamizga 1 yil 2000 моточас garantiya beramiz. To'liq ma'lumot olish uchun narx navolarni bilish uchun qoldirgan nomerlar telefon qilishingiz mumkin. Instagramda, Telegram sahifamiz bor. Telegram sahifamizda hamma texnikalar mavjud, запчасть lar ham bor. Obuna bo'linglar, obuna bo'lganlar, xudo xohlasa, narxlarni past qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.